Assalomu alaykum, hurmatli Shavot avto kanali obunachilar, do'stlar. Bugun 19 mart. Zo'r holatdagi Nexia birimiz keldi. Прям egadan, do'stlar. Magic pultlar qo'yilgan, антирадар, видеорегистратор, tablosi ham, do'stlar, elektron tablo qo'yilgan ekan. Полный шумка qilingan, 4 tona oyoqina paket balon qo'yilgan, ko'rishingiz mumkin. Balonlar paket, metan ham toza qilingan ekan, do'stlar. Полный шумка qilingan. Xullas, ko'rishingiz mumkin. Tablosi lekin вообще zo'r holatda turibdi, do'stlar, ko'rishingiz mumkin. Электронный tablo qo'yilgan, yana полный потолок lar qaraytirilgan, чехол, пулик, xullas, tayyor avtomobil, do'stlar. Orqa aynalar тонировка qilingan. Прямо egadan turibdi, do'stlar. Motorlar вообще zo'r ekan, ходовой ham zo'r. 1 gram шум yo'q, do'stlar. Mashina haydasangiz ham полный шумка qilingan, тихо yuradi mashina. Tayyor avtomobil, прямо egadan, kapotini yuzida краска si bor ekan, ko'rib tekshirib olaverasizlar. Egan nomerini qo'yib qo'yaman pasa. 27 million so'm narx aytib turibdi. 99 yilda ishlab chiqarilgan, полный наворот qilingan, do'stlar. Olib haydasha tayyor, do'stlar. Bemalol kelasizlar, ustida kelishib, savdolashib, генеральный demersam olib ketishingiz mumkin, do'stlar. Xullas, tayyor avtomobil. Like bosamiz videoni. Nexia bir birgalar tashlab qo'yamiz. Zo'r avtomobil ekan. O'zim haydab ko'rdim. Тихо yurib turibdi, do'stlar. Как zavoddan chiqqan toza mashina, yurishlari zo'r. Ходовой lar ham, motor, коробка hammasi идеальный состояние da turibdi, do'stlar. Xullas, tayyor avtomobil, like bosamiz, kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldiramiz. Mana shu Nexia'ni izlab yurgan obunachilarga tashlab qo'yamiz, do'stlar. Hammaga omad, прямо egadan, egan nomeri pastda turadi.